Barchaga salom do'stlar, bugun sizlar bilan bozorga yangi qo'shiladigan kompaniyalar va albatta kelasi yangi premium kes haqida batafsil sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Undan oldin keling do'stlar, mana shu videomizga bitta like bosib, kanalimizga endi kelib turgan jigarlarimiz bo'lsa, shuni kanalimizga obuna bo'lib qo'ysak, mana shunaqa foydali video roliklarimizni kelasi videolarimizda o'tkazib yubormagan hisoblanasiz. Xo'sh do'stlar, mana guvohi bo'lganmizdek, biz ham video roligimizni boshlab oldik va mana bu ko'rib turgan orqa foningiz bizlarga kelayotgan 2.0 obnovada shunaqa fonga o'zgarishi kutilmoqda va bundan tashqari bizni aslida orqa fonimizda turadigan lobby ko'rinishi esa mana shunaqa yashil ko'rinishga o'zgaradi. Nima deb o'ylaysizlar, bu ko'rinish sizlarga yoqyaptimi? Nimaga deganda menga juda ham yoqdi, chunki bu narsa anchadan beri o'zgarishsiz qolib ketgan edi va mana ko'rib turganmiz, endi bizlarga 2.0 obnovada mana shu joyi ham anchagina yaxshi o'zgarar ekan. Lekin do'stlar, bizlarga yangi qo'shiladigan kompaniyalar qachon qo'shilishi yoki bo'lmasa ularni qanday qilib bepulga olish haqida gaplashmasimiz oldin, keling do'stlar, birinchi bo'lib bizlarga yangi qo'shiladigan premium kesda nimalar qo'shilishi haqida birgalikda yaxshilab tanishib chiqsak. Hozir ko'rib turgan mana bu Chrome Walker degan yangi mixsetimiz asosan qizlar tematikasiga oid bo'lib ishlangan va buni esa biz yanagi premium kesda qo'lga kiritish imkoniyati tug'ilmoqda va bundan tashqari hozir ko'rib turgan mana bu M16 ga skin, kaskaga skin, sumkaga skin va mana bu bosh kiyimga skinimiz asosan 14-inchi sezon tematikasida olinmoqda va buni esa biz yanagi premium kesimizda qo'lga kirish imkoniyati tug'iladi. Bundan tashqari ko'rib turganimizdek mana bu Akimga redki skinimiz va Skarelga skinlarimiz ham yanagi premium kesimizda joy olgan. Hozir ko'rib turganimizdek yanagi premium kesimizdagi qo'shiladigan mifiklar soni anchagina oshgan, bunga esa o'zingiz guvoh bo'lishingiz mumkin. Bundan tashqari o'tgan yilgi Halloween bayramidagi zombi tematikasiga oid bo'lgan mifiklarimiz ham yanagi premium kesimizda qaytirilishi kutilmoqda. Agar rosa ham zombi tematikasidagi mifiklarimiz qaytadigan bo'lsa, o'yinga tinimsiz donat qiladigan do'stlarimiz mana shu premium kesimizdagi mifiklarni chiqarish uchun anchagina pul sarflashi aniq deb o'ylayman. Agar sizni mana shunaqa tanishlaringiz bo'lsa, mana shu videomizni yuborib qo'yish ham esingizdan chiqmasin. Biz esa hozir klassik kesimizga navbat beradigan bo'lsak, ko'rib turganimizdek do'stlar, Minasuki endilikda bizning PUBG Mobile faqatgina qizlar tematikasiga oid bo'lgan skinlarni chiqarmoqda. Biz esa bu narsaga deyarli hech narsa qila olmaymiz, chunki qo'limizdan hech nima kelmaydi. Biz esa shunchaki qo'limizdan keladigan narsa mana bu klassik kesa ham premium kesa ham chiqadigan narsalarni shunchaki jim bo'lib kuzatish qo'limizdan keladi xolos. Xo'sh do'stlar, endi biz kelasi yangi kompaniyalarimizga navbat beradigan bo'lsak, asosan bu kompaniyalarimiz bizlarga PUBG Mobile'ning kitaycha versiyasida olinmoqda va bularning ichidan bizga faqatgina mana bu Penguin kompaniyonimizni bepulga qo'lga kiritish imkoniyati bo'ladi va bundan tashqari bizlarga bir emas, ikki emas, balkim 3 taga yaqin bepul kompaniyalar ham qo'shilishi mumkin. Keyingi yangiligimiz esa mana shu kompaniya larimizga maxsus kiyimlar qo'shilmoqda. Eng qizig'i, o'zimiz tuzukroq kiymaganimiz yetmaganidek, endi bir kamiga kompaniyonlarimizni ham kiyintirishimiz qoladi. Va bundan tashqari do'stlar, xabaringiz bo'lsa kerak, hozirda bizda jami hisobda 6 ta kompaniyon mavjud va bu kompaniyon ham qo'shiladigan bo'lsa, bizda jami hisobda 7 ta kompaniyon bo'ladi va bu kompaniyonlarimiz bizlarga qachon qo'shilishini bilmoqchi bo'lsangiz, shunchaki kanalimizga obuna bo'lib, kelasi videolarimizni kuzatishingizni maslahat berib qolaman. Nima deb o'ylaysizlar, bugun sizlarga chiqargan video roligimiz yoqdimi? Agar video roligimiz sizlarga yoqgan bo'lsa, kanalimizga obuna bo'lish ham esingizdan chiqmasin. Mayli do'stlar, bugungi sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan qisqacha video rolikcham mana shulardan iborat edi. Kelasi videolarda ko'rishguncha, Kokoya PUBG kanali sizlarga doimgidek sog'lik, salomatlik tilaydi.